Bu videoda ise men qanday qilib o'sha 300 million so'mlik rejani tuzdim. U qanday reja bo'lgan? O'shani ochiq-oydin oshkor qilaman. Sababi balkim bitta narsani ochiq-oydin aytaman. Uyimizga uzoqdan beri kelmagan qarindoshlarimiz bizni uyini tanimasdan boshqa qo'shnimizning uyiga bir necha marta kirib ketgan holatlar bo'lgan. Ya'ni uy shu darajada o'zgarib ketgan. Umuman boshqa uy yo'q qolgan xullas. Aka, mendan ham boshqa o'qiyotganlarda natija qanday bo'lyaptikina? Shuni ham bir bilgim kelyapti deganda, "Oh" deb mana shu sharaq deb bu gapi mana shu boshimga shapaloq bilan urganday bo'ldi-da. Nimaga deyman? Innamal a'malu binniyat. Ya'ni hamma yo'q niyatga qaraladi. Alloh taolo bizni niyatimizga qarab turib beradi. Men 300 million so'm topaman deb niyat qilib, tirishib ishlashni boshlayapman-da, Alloh taolo kerakli bo'lgan sabablarini yo'naltirib qo'yyapti. 10 million so'm ha? 10 million so'mchi? Men 2018 yili aytyapman. Lekin hoziramchi o'sha 10 million so'm daromad, yaxshi daromad. Va tushunmaganda men yashab turgan mahallamda odamlar meni kimligini bilmayman. Xullas konkret o'zimni qulog'imga kelgan gap. Odamlar meni Vahobiy terrorist deb o'ylashgan. O'zimni mahallamdagilar. Shunaqa gap tarqab ketgan. Reklama qilishni boshladim. Boshida atigi 5 ta yoki 6 ta odam yozildi. Men shunga ham xursand edim. Chunki 200 ming so'mdan 5 ta odam berganda 1 million so'm bo'larmidi? 4 ta mashinasi bor. Aka, shunchaki sizga sovg'a qilib yuboraman, Alla Fettini deganda men olmay kelganman. Kitoblarimizni sotishni to'xtatmasangiz, sizni sudga berishga majburman dedim. O'sha paytlari kitob sotib eng ko'p daromad ko'rganim 6 million so'm bo'lgan. Telefonimda 8 ming dollar, 9 ming dollar, 3 ming dollar, 5 ming dollar paynet turardi. Chunki boshqa yo'li yo'q-da. Bitta joydan tilla topib oldim-da, o'shani xullas odamlar normalni o'qishni boshlagan. Juda ko'pchilik o'qigan bu paytda. Oylik daromadim oshib-oshib boraveradi. Sraz 20 million, 20 milliondan 30 million, 30 milliondan 35 million, 30, 35, 40 million atrofida aylanishni boshlagan. O'sha payti. Ana shundan so'ng baxtli kunlarimni birida bir kuni ko'chadan tak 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 xullas chaqirdi. Chiqib qarasam, uchastkavoy turibdi. Assalomu alaykum hammaga. Xayrli kech. Xo'p, azizlarim, bugun meni hayot yo'lim video передачамызны 3-чи кысмы, ягъни мени 2018 йилдаги hayotim. O'tgan safargi videomizda aynan men o'sha 300 million so'mlik reja tuzganim haqida aytib tugatilgan video va bu videoda esa men qanday qilib o'sha 300 million so'mlik rejani tuzdim. U qanday reja bo'lgan? O'shani ochiq-oydin oshkor qilaman. Sababi balkim meni o'sha rejamga qarab turib hozir kimlardir o'zini biznesini boshlab yuborar yoki o'sha rejani qo'llab turib o'zini biznesida qanaqadir bir o'zgarishlar kiritadi. Qani, bo'lmasam o'qib beraman. Xo'p. Men Jalol aka yozyapman. Qarang, rosa sodda bo'lgan. Men qarayman mana. Assalomu alaykum Jalol aka. Men 21 sentyabrgacha 30 ming dollar, ya'ni 240 million so'm topishni reja qildim. Demak, o'sha paytda 30 ming dollar 240 million so'm bo'lar ekan. Men sizga buncha pulni qanday topishim mumkinligi haqida rejamni aytsam, ko'rib chiqib, rejalarimda xatolar bo'lsa tuzatib, kamchiliklar bo'lsa, takliflar bo'lsa kirita olasizmi? Malol kelmasa albatta aka. Javob uchun oldindan rahmat. Javlon aka yozyapti. Assalomu alaykum. Ha, bemalol, ajoyib maqsad. Endi meni rejamga e'tibor bering. Reja 300 million so'mlik reja qanday bo'lgan? Aka, qarang. 21 sentyabrgacha 30 ming dollar topishim kerak. So'mga 240 million so'm. So'mga 240 million so'm bo'lsa, kutubxona kanalimda 1850 ta odam bor. Ya'ni o'sha paytda biznesmen kutubxonasida 1850 ta obunachimiz bor edi. Demak, 240 million so'mni bo'lamiz 1850 ga. Barobar 130 ming so'm. Demak, men 1850 ta odamdan 130 ming so'mdan olsam, shuncha pul
yig'a olaman ekan. Hisoblashni qaranglar. Lekin men 1850 ta odamni hammasi 130 ming so'mdan qo'llanmalar xarid qilishi amri mahol. Shuning uchun men har kitob sotilganda 20% daromadni reklama uchun sarflaydigan bo'ldim va kanaldagi kitob va audiolarni pulini 50% aksiya qilib shu chamaga yetkazdim. Oson rejada, oson reja, qarang. Siz topadigan pulingizni eng mash maqsadingiz eng kattasini yozasiz. O'shani nechta odamga sota olishingizni shunday yozasiz. Men o'shani nechta odamga sota olishni emas, men o'sha kanaldagi obunachilarimga bo'lib qo'yganman shunchaki. Bu rejamni Jonlar aka ma'qulladi. Endi bu sodda bo'lishi mumkin. Endi kallada unaqa ko'p ham narsa yo'q edi-da. Endi o'zimchasiga tuzganman. Balkim kimlargadir yangilagan bo'lishi mumkin. Qo'llab ko'ring. Mana shunday qilib kitob savdosini boshladim va o'sha taktikani qo'llashni boshladim. Ya'ni nech pullik kitob sotsam, o'sha pulning 20%ini yana qayta reklamaga tiqardim. Reklamada odamlar kelardi va yana mendan yangi kitoblarni sotib olardi. Va o'sha paytdan boshlab endi sekin-sekin o'sha onlayn kitob savdosi ham yurishni boshladi. Odamlar qiziqardi. Qiziqmagan odamlarni qiziqtirardim. Qanday qilib qiziqtirardim? O'zimga savol berardim. 1850 ta odam bormi? Xo'p, mayli 2000 ta odam bo'lsin. Mana reklamadan sekin mana kiryapti. 2000 ta odam seni do'koningda, Tohirjon. 2000 ta odam seni do'koningda. Sen nimadir shu taklif bera olishing kerakki, o'shalar olmayman degani ham olish kerak. Degan maqsadni oldimga qo'yardim-da, har xil aksiyalar, har xil bonuslar, kitobdan iqtiboslar, har xil narsalarni keltirib, baribir aylantirib, o'rgatib o'sha kitobimni sotardim. Va kunlarni birida bittasi kurs ishlab chiqqan ekan, shaxsiy rivojlanish bo'yicha. U odamning ismini ham aytmayman, kurs nomini ham aytmayman, chunki u muhim emas. Men meni hayotimga kirgan, menga yomonlik qilganlarni ismini aytmayman. Ular bilan men protiv ketgan bo'lsam ismini aytmayman, chunki bu narsa muhim emas. O'zi ko'rsa xafa bo'lishi ham mumkin, yo shuna qilib g'ibat qilyapti deyishi mumkin. O'shaning uchun bu yerda maqsad o'zimni hayotim aytishmi, boshqalarning ismi aytilmaydi. O'sha bitta kursni ishlab chiqaruvdim, o'shani sotib olganman 100 ming so'm atrofida. Keyin o'sha kurs ozgina yoqib turib, to'xta, men ham shuni kanalimda sotishni boshlayman deganman. Kanalimda sotishni boshlaganman. Keyin u odam bilib qolgan, nimaga meni kursimni sotyapsiz va hokazo degan. Ha, aka, oddiy kurs ekan, yordam bersam nima bo'pti va hokazo deb turib, u bola bilan ozgina bir aytishganman. Haqiqatdan o'zim ham o'sha paytda bilmagan holda, anglamagan holda birovni o'sha mehnati bilan qilingan narsani sotib xato qilganman. Endi sotibamman, million-millionga sotib ulgurmaganman. O'sha bitta-ikkita sotishimga o'zi menga yozgan kerak emas, bunaqa men bu yaxshilikka olib kelmaydi va hokazo deb turib jirillab ketgandi bo'ldi aka deb turib sotishni to'xtatganman-da. Raza sotgan bo'lsam bitta ikkita odamga sotganman o'sha paytda. 100 ming so'm, 200 ming so'm bo'ladi, adashmasam. Keyin men o'zimga aytganman, men hali shunaqa kurs ishlab chiqaraman. Kerak bo'lsa sen endi mendan ko'chirasan, keyin men seni diqqat qilib yuraman deb o'zimga o'zim va'da berganman. U odamga aytmaganman, o'zimga o'zim va'da berganman. Ya'ni menga alam qilishni boshlagan kitobi, u ham o'sha kursni qattandir olib turib, qanaqadir bir o'zidan bir avtorskiy yasab olganiga meni achchig'im kelgan. Va shu bilan birgalikda men ana shu onlayn kitob savdosiga e'tiborimni qaratib, daromadimni yaxshi olishni boshlaganman va men kitoblarni onlayn sotishim juda ko'pchilikka tarqalib bo'lgan. U paytda nereyalni hodisa bo'lganda, chunki hech kim kitobni onlayn sotmagan. Eng qizig'i odamlar menga yozardida, aka derdi, sizga hozir pulni tashasam, keyin siz yo'qib qolsangiz, kitobni tashlab bermasangiz-chi degan qo'rquvlar bo'lardi. Men aytardim, men aka bu kitobni sizga tashlasam ham tashlamasam ham bu tugab qoladigan narsa emas, 10 ta odamga, 1000 ta odamga tarqatib yuborsam ham tugamaydi-yu, ko'nglingizni to'q qiling deb turib sotardim. Va kunlarni birida menga kitobxon.com ni egasi yozdi. Assalomu alaykum Tohirjon,
bizni kitoblarimizni sotyapsiz ekan. Kitoblarimizni sotishni to'xtatmasangiz, sizni sudga berishga majburman dedi. Endi tasavvur qiling, qiziqish bilan u daromad qilayotgan odamga paqqida bozorni yopib qo'yaman desa-da, yo'q joydan-da. Boshda jiriladim, nima bunaqa, men mana kanallarda olyapman. Endi o'shaligi elektron kutubxona va hokazo shu kanallarni qidirib-qidirib, o'sha kasha bo'lib yotgan kitoblardan o'zimga keraklilarini olib saralardim-da. Mana shunaqa qilib olyapman deganimda, bularni ham sudga beraman. Sizni ham sudga beraman va hokazo. Ha, xo'p, nima uchun? Chunki hammasi kitobxon.com sotuvga chiqargan, tarjima qilgan kitoblarni sizlar sotyapsizlar. Deb kitobxon.com'ni egasi shaxsan Asilbek ekanim o'zi menga yozgan. Endi o'shandan keyin endi voy, endi aka nima qilish kerak? Xullas, biror narsa qilaylik. Endi men ishni boshladim, boshqa bo'lyapti. Xo'p, o'sha paytlari kitob sotib eng ko'p daromad ko'rganim 6 million so'm bo'lgan. 6 million so'm ham normal edi, chunki u paytda dollar yer bilan osmonchalik emas edi. Hozirgidek 6 million so'm eng ko'p ko'rgan daromadim 6 million so'm bo'lgan. O'shandan keyin yilni fujo meni chopishni boshlaganda, xullas, o'sha 6 million so'm shu daromadimni ham ko'p ko'rdi-ya deganman. Xullas, u qildi, bu qildi, aka nima xohlaysiz bo'pti? Biror narsa qilaylik endi. Men ishni boshladim endi. Deganimda sherikki ishlaymiz degan. Ya'ni menga dollar berasiz sotilayotgan kitoblardan degan. Bo'lmasam sudga beraman degan. Deganda bu bo'pti, yiplab-seplab shundan keyin dola berishga rozi bo'lganman, iloji yo'q. Va yana bitta narsa, qarang. Menchi o'sha video tayyorlashdan oldin o'shanga oid rasmlarni to'plash bilan birgalikda o'tmishimni yaxshilab esga solib yozishni boshlaymanda. Yozishni boshlayotgan paytimda endi mavzu tayyorlashim kerak sizlarga. Yozishni boshlayotgan paytimda o'tmishimni eslab shu darajada hayron qoldim o'zimga. Suv kabi bo'lganman ekanda, hali bursli aytadi-yu, suv kabi bo'l, suv kabi. Ya'ni seni iyoqdan to'saman desa, bu yoqqa oq, bu yoqdan to'ssa iyoqqa oq. O'sha oqib kelayotgan suvni har qayoqqa to'ssangiz ham yo toshishni boshlaydi yo boshqa yoqqa oqib ketadi. Shunaqa bo'lganman ekanda, hayron qolyapman o'zim ham. U paytda kilik, payme, apelsin, mandarin, banan, anor degan baligi pul o'tkazmalari yo'q edi. Va kilik degan narsa hali beri bunaqa bir ommalashmagan edi. Kilik payme borida ommalashmagan edi. U hozir misol uchun 80-90% odamda borda bu kilik payme degan narsa bor. Nima qilganman? Nima qilganman? Telefonda paynet qildirib turib, telefonimga, telefon nomerimga paynet qildirib turib, o'sha pulni to'plab borardimda Yusel kompaniyasiga topshiradim. Qarochi, mana meni telefon nomerini buni men umuman udalet qilmoqchiman, faqat ichidagi pulni menga surib berishingizni xohlayman deb turib, ipak yo'li bilan shartnoma qilib turib, ipak yo'lidan alohida bank karta ochtirib, mana shu kartamga, ipak yo'lidagi mana shu tranzaksion kartamga shu pulni surib berishingizni so'rayman deb ariza tashardim. O'sha pullarim menga o'sha 15 kun 20 kundan keyin o'sha ko'rib chiqilib Toshkentga ketardi. 15 kun 20 kun atrofida o'sha pullarimni ko'rib chiqilib turib, keyin o'sha osh pulimi meni o'sha bank kartamning o'ziga tashardi. Mana sizlarga respekt. Mana men qanaqa ishlaganman. Tasavvur qiling. Ey, 1 dollar 490 so'm edi-yu. To'g'rimi? Haliga mana sim kartaga solsa, telefonimda 8 ming dollar, 9 ming dollar, 3 ming dollar, 5 ming dollar paynet turardi, chunki boshqa yo'li yo'q-da. Sim kartam o'zi shuncha pul turardi-da. Shunaqa pul tushardi. Oxiri men shunaqani qo'llashni boshlaganman, iloji yo'q. Va o'sha paytdan menga o'sha Ipak yo'li banki yordam berib kelganligi uchun Ipak yo'li bankiga ad dushi rahmat aytaman va hozirgacha hurmat qilaman va hozirgacha mana shu o'sha komanda a'zolarimni ham boringlar Ipak yo'liga borib
kar taştırıp geliyorlar diye ben. Özellikle halen ki şu etraflarda yani bar bank yok. İpek yolu ki cönerdim ben. Çünkü muhabbetim var İpek yolu ki. Ana şimdi yakılıp iplep siplep tülü atızım diye bir işkes aldım. Baş kakıldım. Hop. Şu payetlerde ha etkence keçi bittes kementere diye yazıptı. Otanengiz kanaka münasebette bu yan. Otanengiz deyip. Otanemin münasebeti cüde yakşı bu yanda. Çünkü benim otam cüde bir hatalar kılışım giyem, her nama kılışım giyem, yol koyu bera diyen insan bu yan. Hatalar kılıp ondan ama aldın o bir payetler tavuklarını satıp işlerim okşamazsan hapı bulup ayıda orada kıskı gelin diyem. Bu oldu. Bolam hafı mı? Bazarını görüp geldiğim ha şu seni yutuğun. Hatta bir bazarını görüp gitsen bolam diye başlarından silegen. Otam bitti nasası bu arada bolam oku. Bolam okuşka taşamasayım bu meydi. Hiç bu mesela pahtaçilik gibi olsayım kirgin. Şu aylı gün, şu iki gün o şu aylı malumatlı bu olsayım. Topa diyen pulun anah buladı diye. Men bunu xohlamasdim, otam bunu qattiq xohlardi. Va men mana shu pullarni topib konkret otamga, mana ota, mana pul bo'ldi. Menga qaytib endi o'qishga kir demang, chunki men o'zi o'qishga kirganlardan ham ko'proq daromad ko'rishni boshladim. Deganimdan keyin otam menga qaytib o'qishga tasha demagan. Va eng qizig'i o'zi birinchi pul $1000 yechganman. O'shandan boshlab ota devol piyol hamma yoqni buzing deganman. Bo'ldi, boshladi. Endi uylarni remontini boshlaymiz. O'qilamiz, bu o'qilamiz deganman. Ha bo'pti deb turib, endi bu yoqda o'zi ko'cha tarafni devorlari polnosti buzilgan, boshqa uy ochiq, ham ochiq, hamma yo'q, ochiq yotibdi-da. O'zi naq pulim bo'lsa $1000 bo'ladi. U $1000ga o'sha betonlarni quyib va hokazolarga yetadi. Hali devorni o'zini urishga ham pul yetmaydi-da. Keyin otam aytardi Tohirjon. Hozir sen bu pulingga ishonib olib mana devorlarni buzib olding bolam. Keyin pul tushmay qolsa shu bo'yi qolib ketmaymizmi? Endi ya'ni narsa. Deganda, yo'q ota, qolib ketmaymiz, pul tushadi. Ishonchni qarang. Ishonchni qarang. Keyin bu narsani bildim, qattan menda bunaqa uyerinniz paydo bo'lgan ekan va qanday qilib haqiqatdan o'sha ishonchni orqasidan men ketma-ket daromadlarni tortib kelganim. Pul tushmay qolsa-chi degan narsa o'zimda ham bo'lmagan ekan. Va o'sha paytda men o'zim bilmagan holatda bitta qonunni ishga solganman ekan. Ya'ni o'sha orqali men ongimdagi pullarga bo'lgan sig'imimni kattaytirib ketibman. Buni men keyin tushundim. Keyin ya'ni o'qib, chuqurlashib o'qiganimdan keyin, ha, nimaga o'sha paytlari menga to'xtamasdan daromad kelishni boshladi degan narsa bo'ldi. O'sha qonunni ishga tushirib yuborganman ekan. Buni albatta o'zimiz o'quvchilar bilan alohida bir darslik qiladigan bo'lsak bo'lishimiz mumkin. Endi bu uzun mavzu. Hozir meni hayotim haqida gap ketyapti, usullar haqida emas. Hop. Ana shundan keyin kunlarning birida bir qiz telefon qildi, kitob olaman deb. Ha bo'pti. Qanaqa kitoblar bor? Bunday kitoblar bor, bunday kitoblar bor deb kitob haqida gaplashdi. Shu paytda o'zida sekret kino haqida gap ketib qoldi. Ko'rmagan bo'lsanglar ko'ringlar, kecha ham aytib ketganman-a. Meni hayotim sekret kino bilan chambarchas bog'liq. Keyin o'sha kitoblarni yozgan Ronda Beron haqida gap ketib qoldi. Shundan keyin o'sha qiz aytib qoldi, men shunaqa ishlatganman, sekretni vabshe zo'r ishlagan, bitta Lacetti'ni tortib kelganman dedi. Faqat menga tekinga beraman degan, men olmayapman o'sha Lacetti'ni, chunki uyimga Lacetti'ni minib borsam, endi uyimdagilar har xil tushunmasin dedi. 4 ta mashinasi bor. Aka shunchaki sizga sovg'a qo'yaman Lacetti'ni deganda men olmay kelganman. Men olmay kelganman deganda yo'q deb haligin o'sha sekret ishlashiga yana ham ishonchim oshishni boshlagan va shu paytda o'sha qiz Ronda Byrne Sehrli kuch degan kitobini taklif qilishni boshlagan. Shu kitobni o'qiganman, bunday bo'lgan, siz ham o'qiganmisiz deganda yo'q, men o'qimaganman, men anu Jon Kenholarni o'qiganman degan. Shundan keyin ha bo'pti deb turib bitta ikkita kitoblarni sotib olgan. Keyin men nima qildim? O'sha Sehrli kuch kitobi o'zimda bor edi. U kitob o'shani o'qishni boshladim. Qani dedim bir kitobni o'qib, aytganini qilib ko'raychi dedim-da kitobni o'qidim. Birinchi kun mashg'ulotni shunday o'qidim, shunday bajardim.
Şunday qilib ko'zim yumdim. Qarang, tasavvur qilinglar. İşte gözümde uzun menge mecazlar telefon kılıyordu. Uzun adamlar menge de kitaplarını satamakçı bu haykazalarını. Şimdi bir tasavvur kılaman da 15 dakika içinde adam yazardı. Tasavvur kılıyordu mu? Akim ben kitabı makçı ben de. Ne realni narsa da? Bunu hala realistler gibi yaparak görmeyin. Realistler gibi bu inançsız bu. Bu aql bilan anglab logikaga to'g'ri kelmaydigan narsa. Lekin bu dunyoda hamma yo'q ham logikaga to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun faqatgina aqlga yopishib olmasdan, bunday bir qalbingiz bilan ham his qiladigan inson bo'lishga urining. O'shandan keyin kitobni o'qidim. Hamma aytganlarini qilyapman. Zo'r ishlashni boshladi. O'shandan keyin ana qiz bilan telefonlashdim. Haqiqatan zo'r ishlaydigan bu narsa dedi. Dedim-da, men shu o'qiganlarimga asoslanib, bitta kurs ishlab chiqaraman dedim. Kursni bir qanaqadir bir nom qilish kerak, qanaqadir bir sirliroq nom qilish kerak, deb turib, kursga nom o'ylab topdim, ya'ni yashirin sirning ochilishi. Mana, o'sha kursda obloshkasi. Yashirin sirning ochilishi. Kitobchaga o'xshatib turib, uje reklama berishni boshladik. Uje 15 kun ichida kurslarni tayyorlashni boshladim. Yashirin sirning ochilishi. Bunaqa. Ishonasizlarmi? O'sha payt Roza edi. Roza oylari edi o'sha paytda. Keyin tayyorlatdim, obloshkalarni reklamalar berishni boshladim. Endi qarayman, alohida onlayn trening degan kanal ochdimda, u kanalimni men biznesmen kutubxonasida reklama berishni boshladim. E'tibor bering, biznesmen kutubxonasini ish kerak, ishchi kerak degan kanalda reklama berganman. U paytda uje ish kerak, ishchi kerak degan kanalim uncha yurmasdan qolgan, yurmay qolgan. Keyin uje iyahni uzib biznesmen kutubxonasiga e'tibor qaratishni boshlaganman. Endi bu yoqdan onlayn treningga o'tkazishni boshladim. Reklama qilishni boshladim. Boshida atiga 5 ta yoki 6 ta odam yozildi. Men shunga ham xursand edim, chunki 200 ming so'mdan 5 ta odam berganda 1 million so'm bo'larmidi? Bu yoqda o'zi mana biznesmen kutubxonasidan 3 million, 4 million pul tushib tursa, undan tashqari menga daromad kelayotganiga xursand bo'lganman. E'tibor bering. Undan keyin men davay deb turib o'sha kursni bosdim. Har bitta odamga individual o'sha kitobdan o'sha mashg'ulotlarni ishlab chiqib, o'sha kitobdan olib, yozdirib, ip qo'shimchalar bilan o'zim anaqa yuborishni boshladimda, bir kuni bitta bolada natija bo'lishni boshladi. To'g'rijon aka, menda manaqa bo'ldi natija. Vapshi zo'r aka, men xursandman, hamma yoq cho'tki. Aka, mendan ham boshqa o'qiyotganlarda natija qanday bo'layaptikina, shuni ham bir bilgim kelyapti deganda, oh deb mana shu sharaq deb bu gapni mana shu boshimga shapaloq bilan urganday bo'ldi-da. Nimaga deyman? Oh dedim, bu bolani hozir natijasini qo'yaman kanaliga. U o'sha kanalda mana shu kursimga qatnashmaganlar ham bu bolani natijasini eshitadi, qatnashganlar ham bu bolani natijasini eshitadi. Deb turib shunday qo'ydim. O'sha bir soatni ichida 20 ta 30 ta xabar kelgan. Qanaqa kurs bu, men ham qatnashaman deb. Bu manaqa kurs summasi shuncha bo'ladi. 300 ming so'mdan bo'ladi. Bo'ldi debdi, ertasiga to'loq qilib, boshqa qilib, u qilib, bu qilib o'sha kurs bir oy ichida o'sha kursni o'zidan 6 millionmi daromad ko'rishni boshlaganman. 6-7 million atrofida daromad ko'rishni boshlaganman. Vashi bu menga xursandchilik berganda, shu paytda bitta narsani aytib qo'yay. Haqiqiy mu'min odam himmatli bo'ladi. Himmatli mu'minni uni oliy maqsadi katta bo'ladi. Boshlanishiga misol uchun ozgina odam kelsa ham, u o'xshamadi-yu, manaqa-yu demaydi-da, o'shani o'ziga e'tiborni berib, gazini qo'shib, Allohga tavakkal qilib bosaveradi. Menda shunday bo'lgan. Ehtimol o'sha 4-5 ta odamga ham e'tibor bermaganimda bunaqa narsa bo'lmasdir. Endi odamlar qo'shilyapti, bu yoqdan kutubxonadan pul kelishni boshladi. Qarang. Innamal a'malu binniyat. Ya'ni hamma yo'q niyatga qaraladi. Alloh taolo bizni niyatimizga qarab turib beradi. Men
300 milyon som topaman deb niyat qilib, tirishib ishlashni boshlayapman-da, Alloh taolo kerakli bo'lgan sabablarini yo'naltirib qo'yibdi. Haqiqiy mu'min banda avvalambor niyatni chiroyli va pokiza qilish kerak ekan. O'shandan keyin bu yoqdan biznesmen kutubxonasidan pul kelgan, bu yoqdan o'zi onlayn trening, odamlar o'zi meni ustoz deyishni boshlashdi. O'zim hayronman, chunki mayda hech qanaqa jabr osmon bilim yo'q, lekin ustoz deyapti, yoqishni boshlagan. Undan keyin ishlarim ko'payib. Yana mana shu o'sha reklamalarni kuchaytirganim oxiri yana odamlar yozilavergan, har biri bilan individual ishlayverganman va oxir oqibat menda 10 million so'm daromad ko'rishni boshlaganman. 10 million so'm, 10 million so'mchi men 2018-yilda aytayapman. Lekin hoziramchi o'sha 10 million so'm daromad, yaxshi daromad. To'g'rimi bolalar? Hozirni o'zi deganda kapeki degan emasda, normalli daromad. O'shandan keyin bitta ayolni yordamchi qilib olganman, chunki endi ulgurmay qoldim. Ishlar ko'payib ketyapti. Kanalga e'lon berdim, menga shunaqa bir yordamchi ayol kerak, boshqa kerak deganimda bitta ayol chiqqan, men shunaqa Andijondanman, sizni kuzatib boraman boshqa deb. U ayol bilan keyin uchrashganimda, haqiqatan bilimlari bor. Bir nima deydi? Normal sustenniga ega ayol edi. Keyin u ayol bilan birga ishlashni boshladim. Va mana shu yerda men bitta xato qilganman. U ayol o'zi menga asli yordamchi bo'lib kelgan. Diqqat qilinglar. Yordamchi bo'lib kelgan. Keyin men nima qilganman keyin? Endi biz o'zbekchilikda endi balki o'zimdan bir yoshi kattaroq bo'lgani uchun yordamchim deb turib tanishtirishni o'rniga hamkorim deb turib tanishtirishni boshlaganman. Xuddi hali men bilan bir ish olib boryapti bu odam deganman. Degandek qilib tanishtirishni boshlaganman. Ikkalamiz birgalashib o'sha biz kuzatuvchilarimizga uje savollarga javob berardik, boshqa qilardik, tengma-teng ishlardik, shunday bo'lgan. Keyin u paytda nima bo'lyapti endi pullar kelyapti, boshqa bo'lyapti, uje uy joy remontlar qilinishni boshladi. Endi tasavvur qiling, bu narsa xuddi mana qanday bo'lganda, bitta joydan tilla topib oldim-da, o'shani ali sekin ali chiqarib turar uyingizga, boshqa narsaga saflatdim-da, haligi ko'tarilib borasiz. Xuddi shunaqa bo'lib ko'ringan. Ya'ni mahallamdagilarga xuddi shunaqa bo'lib ko'ringan. Va mahallamdagilar bunaqa onlayn ish, onlayn trenerlik, kitob sotish va hokazo degan narsalarni tushunmagan meni. Va tushunmaganda men yashab turgan mahallamda odamlar meni kimligini bilmayman, xullas konkret o'zimni qulog'imga kelgan gap. Odamlar meni vahobiy terrorist deb o'ylashgan. O'zimi mahallamdagilar. Shunaqa gap tarqab ketgan. Men nima qilganman? Hammasiga tupurib tashlaganman. Masha hamma masha gapirganlarni gapiga umuman e'tibor bermasdan prosta tupurganman. Agar men o'sha paytda odamlarni gapiga tupurmagan bo'lganimda, hozir men sizlarga muvaffaqiyat erishib, hayotimni bunaqa gapirmayotgan bo'lardim. Siz muvaffaqiyat yo'lidamisiz? Kimdir sizni orqangizdan gapirib g'ibat ezi qildimi? Prosta tupuring ularga. Endi tupuring desam, oldiga borib betiga tupurib kelmang, Tohirjon aytdi deb. Prosta e'tibor bermang. Albatta bu hazilda. Shundan keyin u ayol o'sha bitta biznes trenerini qo'lida ishlagan ayol bo'lgan ekan, u ayol menga endi yaxshiliklar qilishni boshladi. Siz endi mana haligi o'zingiz hali o'qimagan deb o'ylamasan odamlar, mana o'sha bizni manovi hali intellekt trenerida o'qigan odam bo'ling, boshqa qiling deb turib menga sertifikatlarini berdi, qo'yarga qo'ymasdan. Undan keyin u ayolni hokimiyat bilan ham aloqasi bor edi. Televideniyalarga chiqishni boshladik. O'sha paytda birinchi marta Andijon kanalida chiqqanman. Mana o'shanda ozgina mana video lavha. Juda ham ko'p ajrashlar bo'ladi. O'zi yosh oilalar, o'zi 2 yil bo'ldi, 1 yil bo'ldi. Lekin bo'ldi, yashayman, ajrashib ketyapti. Keyingi hayot qanaqa bo'ladi? Nimaga ajrashyapti? Kelajagi qanday bo'ladi? U narsaga qarashmayapti. Birinchidan mana shularga cheklash. Ko'pchilik odam mana men ishsizman, 1 yildan beri ish qidirolmay yuribman. 1 yildan beri ish qidirolmay yuribman. Nimaga unaq bo'lyapti? Ya'ni qarang, mana o'sha paytda tinmaganman ekanda.
Osha paytdan tinmaganman ekan. Shu bilan birga YTT ochganman. Polnosti hamma pulni menda qilib tiqib olmaganman. YTT ochib davlatga ham o'zini nalogini berib ketganman. Shu bilan birgalikda osha paytda endi men yanada sotuvlarimni kuchaytirish uchun nima qilganman? Sotuvlarimni kuchaytirish uchun Ibrohim Gulyamovni aynan sotuv kursiga borganman osha mana biznes coachingni sotuv mavzusiga borib yanada bir sir asrorlarini o'rganib kelishni boshlaganman. Va bu instrumentlar ham yaxshi menga yordam berishni boshlagan. Xullas, odamlar normal o'qishni boshlagan. Juda ko'pchilik o'qigan bu paytda. Oylik daromadim oshib-oshib boraveradi. Sraz 20 million, 20 milliondan 30 million, 30 milliondan 35 million, 30-35-40 million atrofida aylanishni boshlagan. O'sha paytda o'sha paytda 2017-yildagi vaqtimni eslab hayron qolardim-da. Chunki buni bu oyliklar nereal edi, chunki u g'ish zavoddan 5 yilda 40 million so'm topaman ekan deb turib qochib o'rganman-ku. Endi men bir oyimda o'shancha pul topishni boshladim. Va mana shunday bo'ldi. Xullas, menda Malibu mashina olmadim, lekin uyimni Malibu qo'ysa arziydigan holatga keltirdim. Ya'ni taxminan 150 milliondan oshiqroq pulni uyini shunchaki remontiga sarflaganman o'sha payt. Va bitta narsani ochiq-oydin aytaman, uyimizga uzoqdan beri kelmagan qarindoshlarimiz biz uyini tanimasdan boshqa qo'shnimizning uyiga bir necha marta kirib ketgan holatlar bo'lgan. Ya'ni uy shu darajada o'zgarib ketgan. Umuman boshqa uy yo'q qolgan xullas. Boshqa uy yo'q qolgan. Keyingi videolarimda shu uyimni oldi turgan mashinani ham qo'yib ketaman. Balki o'shani uyini ham ko'rasizlar. Shu darajaga bo'lganda, endi anaqa rasmni topa olmadim, do i posle qilaman deb turib, oldingi o'sha remont qilinmagan holatini topa olmadim xullas. Bo'lmasam do i posle qilib ko'rsatib berardim, o'zingizlar ham hayron qolardinglar. Endi men agar mahalladoshlarim bo'lsa, o'zi biladi qanaqaligini, qanaqa holatga kelganini ham biladi. Jahol unaqa qasr bo'lib 500 ming dollarlik hokimlar yashaydigan uy emas-ku, lekin zo'r holatga keltirilgan. Ana shundan so'ng o'sha oktyabr oylarida Toshkentga o'sha bitta kursda o'qiganim bordim, bilimimni oshirganim bordim. U ichida o'sha bitta psixolog desa ham bo'laveradi, insonni ruhshunos desa ham bo'laveradi. O'sha inson bilan yashashni boshladim. Erkak kishi edi, ayol kishi emas. Bitta kvartirada turib, kvartirasida yashadim. U odam ham xullas seni bu narsani o'rgataman, bu narsani o'rgataman deb aldab-suldab xullas 2-3 million pullarimni olib xabada qilgan to'g'risi. U odamning ismini ham aytishni xohlamayman. Shunaqa bo'lgan. Va shu bilan birgalikda o'sha payt mana Toshkentda o'qib yurgan paytimda bir kuni menga jalabala tushdi boshladi. Ya'ni kursimizda o'qib borayotgan o'quvchilar menga jalaba qildi. Umuman menga qaramayapsizlar, topshiriq bermayapsizlar, topshiriq bajarsam e'tibor ham bermayapsizlar deb. Vaholanki men ana shu oldingi ishga olgan ayolni o'quvchilarni topshirig'ini o'sha ko'rib, ularga fikrlar bildirib, savollariga javob beradigan odam qilib tayinlaganman. U odamga yaxshi bir oylik ham berishni boshlaganman. U prosta pulni olavergan, olavergan, lekin unga e'tibor bermagan. O'sha mijozlardan jalaba tushganda u opaga telefon qilib, nima qilganingiz bu? Nimaga qaramayapsiz hech kimga? Manaqa jalaba tushyapti desam, menda hozir uyimda antenna yo'q, oqida, ko'kida, uyida, bo'yida deb bahonalar topishni boshlagan. Bahonalar topishni boshlaganda habobdi deganman, bo'lmasam deb turib, sekin xayrlashgan. Chunki men uchun mijozlarim juda ham muhim edi. Oxir-oqibat yana o'zim qarashni boshlaganman, hamma ishni o'zim qilishni boshlaganman. U paytga kelib biznesmen kutubxonasiga sotuv tushib ketgan, sababi bunaqa kitoblarni olib turib, boshqalar ham biznesni qilishni boshlagan, chunki qarasaki men sotyapman, sotilyapti. Boshqalar ham shunaqa elektron kutubxona ochib va hokazolar qilib sotib, o'sha yana bitta biznes, ya'ni ko'chirilishni boshlagan yana. Va lekin bu yerda yashirin sirni ochilishi treningim ko'proq sotilishda boshlagan. Va bu trening zo'r mana shu sotilishni boshlagandan keyin nima bo'ldi? O'sha men bir paytlar treningini sotib olgan ana bola bor edi-yu. Menga jalaba qilgan, nimaga meni avtorligimni sotyapsiz? O'sha bola men ishlab chiqqan treningni
Alhamdulillah deb nomlab turib, boshqa chaqirib chiqqan. Lekin bitta o'sha trening, kimdir Alhamdulillah deb o'tishda boshlagan, qarasaki soqqa kelyapti. Men uje boyib ketyapman u trening orqasidan. Kimdir shukronalik kursi deb ishlashni boshlagan, kimdir minnatdorlik kursi qilib chiqarishni boshladi. Yana kimdir qaysidir bir brendli odamlar shukronalik mo'jizalari deb turib, o'sha kitobdagi bor narsa o'zidan qo'shib turib, kitoblar chiqarishni boshladi. Lekin men aniq bilaman, men gacha hech kim u Ronda Berini sehrli kuchidan biror bir kurs qilib o'tish xayoliga kelmagan vabshe. Men shuni aniq bilaman. Men hech kimdan qo'rqmayman ham, uyalmayman ham, ochiq oydin aytaman. Gapi bo'lsa kelsin o'zimga, agar yolg'on bo'lsa. Ana shundan so'ng buyoqda uje menga pullar tushyapti, sim kartamdan pullarni yechtiryapman. Sim kartamda taxminan o'sha payt 80 milloncha pul yig'ildi sim kartamni o'zida. O'sha pulni yechtirish maqsadida uyga kelishni boshladim. U payt o'sha dekabrning oxiri edi va shu bilan birgalikda Yusel kompaniyasi bo'ldi debdi. Bu bolani pulini yechishdan to'ydik. Bitta odam hadeb sim karta olib, uni o'chirib, buni qilish o'zi mumkin emas deb oxirgi pulimni rosa qiynalib yechganman. Yomon ham qiynalib. Yo 80 millionmidiki, 50 millionmidiki, xullas shunaqa atrofida edi-da. Yomon ham qiynalib yechganman. Na haligi pul yechilmay qolsa-chi deb turib, shunaqa bir vahimalar bilan yechganman. Xullas Yusel kompaniyasi mana shu oxirgi marta yetishimiz degan ipak yo'li ham mana shu oxirgi marta mana shunday qilishimiz sizga qaytib pulingizni yechib bermaymiz deb turib, pulingizni o'tkazib ham bermaymiz deb qo'rqitib, bir narsalar qilib, xullas dodlab voy dod deb yurib yechganman. 2019-yilni boshi. Ana shundan so'ng baxtli kunlarimni birida bir kuni ko'chadan tak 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 xullas chaqirdi. Chiqib qarasam, uchastka voy turibdi. Ha. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, keling, nima xizmat? Tohirjon Esonov. Sizmi? Ha, men. Sizni ustingizdan jalaba tushgan. Shikoyat tushgan. IIBga chaqirtiryapti. Nima shikoyat ekan? Siz odamlarni aldab, pulini olib, mashinniklik qilib ularga quruqdan quruq va'dalarni berib, seni boy qilaman, oq qilaman, ko'k qilaman deb quruqdan quruq va'dalarni berib, ularni aldayapsiz ekan. Shunga sizni IIB ichki ishlar idorasiga chaqirtiryapmiz deb keldi va shundan keyin ko'ylim shu da tushib ketishni boshladi. Endi bu yog'i qolgani boshqa mavzu, 2019-yildagi hayotim. IIBga nima uchun chaqirtirilgan? Ha? Kim meni orqamdan bunaqa tuhmat qilib yozgan? U yerdan men qanday qilib chiqib ketganman? Qanday qilib oxlanib chiqib ketganman? Nima uchun men firmamga asos soldim? 2019-yili mana shu Yusel kompaniyalari pulni yechib bermaymiz deganda men qanday qilib yana to'lov tizimini ishlab chiqardim? Hayotimga kimlar kirib keldi? Ha? Yoshlar kanaliga qanday qilib chiqdim? Qanday xatolar qildim? Bularni batafsil keyingi videolarimizda aytib beraman. Va menimcha bizning hayotimiz qiziqarli mavzu bo'lib ketyapti. Albatta fikrlaringizni kommentga yozib oling. Bu shaxsan o'zim o'qiyapman, o'zim javob qaytaryapman. Sizlarga ham rahmat, shuncha vaqtingizni ayamasdan videoni ko'rganingiz uchun. Unday bo'lsa inshaalloh keyingi voqealiklarni keyingi qismlarda bayon qilib beraman. Keyingi qism undan-da qiziq, chunki meni IIB chaqirtirdi, u yerda nima qil, nimalar qilib tashadi, nimaga gaplar gapirdi, qanday qulib qutuldim. Bu yog'i osgina nima deydi? Hali xafachilikroq bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi qismida ko'rishguncha omon bo'ling.